Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Mana bular qaranglar bu. Odamni cho'qib tashlaydi, qo'ymaydi bular. Juda odam zotga mehribon bo'lay ekan bronza. Hozir mana Makka jo'xorlarni o'ldiryapman. Xullas savollar juda ko'p keldi kecha. Bronzadan sotmaysizmi deb telefon nomerimni aytib o'taman. Bilasizlar, 90588609976. Lekin aziz do'stlar, qimmat. Va'da bergan joylarimiz bor. Toshkentga bitta jo'natishimiz kerak. Yana ko'p kishilar so'rashibdi. Boqaveraylikchi, kelsak narxi lekin yana o'sdi endi. Oldindagi orqagan narxi. Mana hozir o'shani ko'rsataman. Toshkentga ketadigan eng yirik, eng kattasi. Doim yonimga keladi, qachon mana Toshkentga jo'natasiz deb. Qayerga ketdi? Qidirga pay topilmaydi. Hozir kelib qoladi. Azizlar, yem beryapman. Mana, kelyapti mana, ana shu. Toshkent ketadi mana. Ana shu. Eminlana. Eng buyuguni. Endi bitta obunachimiz. Ko'pdan beri so'rab yurganlar uchun 2 marta taksi chaqirdik, jo'nata olmadi. Endi jo'natamiz, xudo xolos. Yaqin kunlarda. Mana. Juda mehribon odam yana hammasi. Xo'rozlari ko'p, aziz do'stlar, ko'ngil to'q qilinglar. Bular 15 kilogacha vez qiladi. Hozir 4 oylikdan oshdi, 5 oylik bo'lyapti. Bujja tuxumlar chiqqaniga. Olgan paytim 15 kilolik, 20 kilolik edi. Endi esimga kelgan savollarga javob berib o'taman. Asosiy biroz boqish juda yaxshi. Yaxshilik tarafi patera bo'lmaydi. Bularni o'sha olgan joyimizda mana cho'q qo'lim cho'qiydi. Tasavvur oyog'im cho'qiydi. Xullas juda ashaddiy qiziqadigan nimalar bo'lsa mana cho'qsa qaray. Shapkani ham cho'qiydi bular, hamma narsa cho'qiydi. Qo'ymaydi. Mana o'zini tovlanadigan patlar chiqyapti hozir. Juda chiroyli bo'ladi bular. Xudo xolosa yaqinda mana yaltillab yarqirab. Kamera ham qolmaydi bularda. Mana. Cho'q chiqaradi. Mana bu qush nafasli. Agar shu odamni indamasa o'ldirib qo'yadi bular cho'qib hamma joyiga. İşte va tayoqcha filonga o'rib olish kerak, haydash kerak bular, boshqa iloji yo'q. O'tdinglar. Davay. Bular yatsuda. Xullas, boqsa zarar qilmaysiz. Chunki nimaga? Bularni zot olsa bo'ladi. Ikkinchidan yirik-yirik bo'ladi. 15 kilo garantiya vez qiladi bular. 15 kilo. Go'sht shirin bo'ladi. Big 6 lada qimmat yuriydi bular. Mana jaydarlar ana shulardan yoshi katta. Lekin 2 barobar yirik, 3 barobar darajada yirik, yirikligi. Mana bu makiyonlar mana, makiyonlardan qaraylar yirikligi. Mana. Xo'rozlarning oyoqlari uzun-uzun bo'ladi mana. Yana bular xo'roz yirik, qalin oyoqlari. Mana. Yirik. Yirik-yirik bular. Tarixi bularni yana o'sadi. Oddiy indigi emas bular. Prosto jaydar mana Toshkentga ketadigan. Pastayanni keladi ana shu mayoningga. Pastayanni shu ketmaydi. Chigirtka tutib ham shunga beraman, yemaydi. Yem degin deydi mana. Oshqozon dahshat. Juda erkatoy bu. U qanday buni tanlaganman yana bilmayman. Lekin beraveraman shu. Oyoqda ipi bilan turadi ana shu. Ikkasi bog'langan. Ikkinchi ko'rsatay. Mana bu shapka ham cho'qadi hozir. Xullas qiziq zeriktirmaydi bular odamni. Yo'q. Shunaqa gaplar aziz do'stlar. Endi video qo'ya olmaganim sababi 3-4 kun shamollab, tobim qochib. Shuning uchun video qila olmadim. Endi xudo xolasa har kim video chiqarib turaman. Bedanalar ham tuxumini olib keldik. Endi xudo xolasa inkubatorga qo'ydik, chiqadi go'sht yo'nalishda. Ularni ham videolarini qo'yib boraman. Xudo xolasa. Xullas nima biznes bo'lsa
vilalashib, ulashib bilganlarimizni o'rgatib boraveramiz. Shunaqa gaplar. Mana daraxtchalarimiz suv bo'lgani uchun yaxshi ko'kardi hammasi. Mana bu anor daraxtlarimiz ham yerga ko'milib ketdi, lekin yo'q chiqibdi. Tomiri bo'lsa chiqargan. Xullas shunaqa gaplar, do'stlar. Endi mana bu o'tiradigan ovozni ta'rimlab chiqmayapti, uzr so'rayman. Yana boshqa videolar qo'yaman, xudo xolasa. Endi hozir shularni boqqan payti bir video syomka qilay dedim. Ovozim eshitilib deb umiddaman. Montaj qilib qo'yaman, balaroq qilib, telefonim eskiroq. Mazzaligi mana shu yerda, mana joylari mana bular. Yaxshi boqilgani uchun patlari zo'r chiqqan, chiroyli o'sgan. Dala sharoitida yursa yaxshi oziqa yesa bular yoshligidan. Keyin katta bo'lgandan keyin ko'p oziqa talab qilmaydi mana endi. Endi semirtirish uchun boqilmasa, mana daladan chigirtka o'lanlarni terib yuraveradi mazza qilib. Ular tuyaqushga o'xshaydi mana bronzalar. Yerikligini qaraylik. Basharasi ham katta-katta. Bu yil xudo xolasa yana bir 100 ta olib boqish niyatim bor. Qimmat lekin arziydi. Arziydi, boqishga arziydi. Bronzani topish qiyin. Xudo xolasa bu yil tuxumlaridan ko'paytiramiz, zot olamiz. Qashqaqa gaplar aziz do'stlar. Mayli, sog' bo'linglar, ilohim yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Hurmat qilganlarni xudo hurmat qilsin. Kommentariyada iliq so'zlar uchun rahmat. Hammalaringiz, xonadonlaringiz yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Faqat niyatlarimiz yaxshi, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Mana bular joydagi xo'rozchalarimiz. Rossiyadan telefon qilishadi. Hamma joydan telefon qilishadi. Rahmat e'tibor uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like deb gumillatib bosib qo'yaveringlar. Like bepul. Kim oxirgacha ko'rgan bo'lsa 5 raqamini yozib qo'ysin, bilaman shu oxirgacha ko'rganni video. Mana chigirtka qo'yibdi bular.